dehqondan bir jup semiz qo'chqor chiqib qoldi akalar, ko'ringlar. Mana sotiladi. Narxlarni manzillar sirasi aytib o'tib ketaman. Andijon viloyati Oltinko'l tumani Maderchiy qishlog'ida shunaqa katta semiz qo'chqorlardan bir jup bor ekan, mana ko'ringlar. Telefon raqamlarini qoldirib o'taman, bog'lanib aloqaga chiqib, kimgadir ma'qul kelsa xarid qilib olsanglar xursand bo'lamiz mana. Yaxshilab ko'rib olinglar, katta qo'chqorlar. Jupiga 14 million so'm ekan. Ya'ni 7 million so'mdan ozmoz kami ham bor ekan, kelishadigan joyi. Ozmoz bor. Ozmoz kami ham bor ekan, kelishadigan joyi bor ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Lekin bu qarorni ko'rib turibsizlar. Lumbali yana boqsa ham bo'laveradi, so'ysiz ham rosa semirib tobe yetgan. Tishlari bormi-ki, yo'qmi aka buni?